Afg'onistonda мойка ga kelgan edim. Buni qarang, bu ajoyib bir mashina ko'rib qoldim. Qiziq, a? O'zgacha. Buni qarang. Eng qizig'i, uni egasi mana bu yigit. Birodar, assalomu alaykum. Uvasti, baxayrasti. Yoqdan buni aytib, reportaj qilib shumoki. Mana shu ekan. Ин мошини шумо, мотори шумо? موتر با مال خود. خودتون جور کرده؟ ایران خودشون جور کردن. چند کی کرده؟ تقریبا شاید یک 20 سال شوه. 20 sol. 20 سال ها. Ha, 20 yil oldin mana shuni otasi bilan o'zi yasagan ekan afg'onlar. Ha. Фаҳмона, чӣ хел карде? از یک از ماشین از یه هفته کرولاست دیگه، سرزی زیاد مصرف شده، در حدود شاید از 15,000 تا 20,000 زیاد مصرف شده، به خاطر که Dollar. دلار. Ha. در 18 سال زیاد شیب خورده. Ha. 15 ming dollar, 20 ming dollar atrofida pul ketgan. Hamma joyini, har xil parchalarini har xil nimalardan terishgan o'zlari. So'ng endi чанд меравад? Дарунаша бинем мешавад? هزار دفعه، چرا نه. Bismillah, uni qarang. Nimaga o'xshaydi qimmat mashinalarning eshigida. Mana afg'onlar aqlsiz, afg'onlar kallasi ishlamaydi deydi bir ikkitalar. Buni qarang. Buni qarang, o'zi yasagan. Qoyil lekin. Mana 5 kishilik. شیپش دیگه شیپ سپورت است، یک دروازه چپا باز میشه، یک دروازه شامی طرف باز میشه. Ha, uni qarang. Eshigini bittasini bunaqasiga qurgan o'zi, bittasini bunaqasiga. O'zi uni вкус iga qarab yasagan. Avtomat коробка, yana qizig'i. Buni qarang. Kim chiqay? Ha, bu бардачок. شیشه شما از تا بالا میشه. Ин то чанд меравад? 180 меравад? غیر 180. ماشینش هفته کرولات، ماشینش بسیار قوی است. Qaviy, ha? Bu juda kuchli motori deyapti. 180 dan ham o'tadi. Nimasi? Qoyil. Mana o'yna. Nimasi? Ana sizga afg'on. Mashalloh. Mana. Ина мекушем, бародар, мешавад. آقا میشه. Mana buni. بیشتر صبر کن بگیرم. Uni nechi silindr? Ин чанд silindr, бародар? 4 سالم. 400? آه، 400. 400 ot kuchini aytyapti manimcha. ماشین از این motor در qo'ygan, پیشرویش. 20 ming dollar qarji qilgan. پشت سر جایش هست، ماشینش در پیشرویش هست. مثلا از این موترها که هست، ماشین از یاد پشت سر می باشه. Ha. از این که هست، باز ماشین از در پیشرویش. Peshicha binaymi yoki rol kun? Oldini ham ko'rsatay. Mana oldi. E, bu Volkswagen. روش دیگه. Mana.